Assalamu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh. Aziz birodarlar, ma'zur tutasizlar. Neobichniy joyda bugungi intervyumiz. Kecha biz tahorat haqida gaplashgan edik. Shunga men yoshligimdan ustozlarimizni tahorat qilishlarini kuzatar edim. Ko'p marta kuzatib o'rganganman. Qancha ma'lumot bo'lgani bilan ko'rib o'rgangan boshqacha. Sizlarni ijozatlaringiz bilan tahorat qilib ko'rsatay. Bir ish bor. Odamlar mana bu bechorani eng yuqoriga qo'yib ochishadi. Bundan to'liq suv tushib turadi. Tahorat qilishadi. Masjidlarda ham ko'p ko'raman. Doim ochib turadi bu jumrak. Tahorat qilgancha bir paqir suv ketsa kerak. Shunga mana bunga o'xshash idish qilib olinsa isrof bo'lmaydi. Bir narsa bor. Tahorat qilishida rosayam savob ko'p. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tahorat qilayotganda qaysi a'zoda gunoh qilingan bo'lsa, o'sha gunohlarni tahoratni suvi yuvib tushib ketadi deganlar. Shunchalik buyuk ibodat bo'lsa tahorat qilishik, bu joyda xatoga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Tahoratda eng katta xato suvni isrof qilishik. İnşallah dua qilib turasizlar. Men jamoatimiz bilan bir kattaroq taklif bilan chiqmoqchimiz. Hozirgi kunda suv isrofgarchiligi bo'yicha masjidlar deyarli yuqori darajaga chiqib ketganmiz. Chunki ko'p odam tahorat qiladi, ayniqsa hojatxonada 5-6 litr suv har bitta odam uchun to'kib yuboriladi pastga. Shuni ham bir chorasini ko'rish kerak. Xossatan masjid tahoratxonalarida ham iloji bo'lsa, mana bunga o'xshash tahoratga idish tayyorlash kerak. Shunda isrof bo'lmaydi inshaalloh. Xo'p, tahoratni boshlaymiz. Men bunda ozroq suv bor ekan. Ozroq suv qo'shaman. Tahoratni kecha aytdik. Bismillahir rohmanir rohim bilan boshlashik sunnat amal. Bunda boshqacha bismillasi bor. Bismillahil aliyyil azim walhamdulillahi ala dini islam. Birinchi tahoratda qo'llar yuviladi. Biz suvni to'ldirib quyib, chekkalardan oqib ketganda to'xtatishga odatlanganmiz. Kam ishlatish qoidasiga rioya qilamiz. Qanchalik kam? Bir latani ho'llab artsangiz tahorat bo'lmaydi. Ammo suv tomsa tahorat bo'ladi. İkincisi, üçüncüsü. Ondan keyin kecha gaplashdik. Qo'llar yuvilgandan keyin endi bu qo'lni ishlatsa bo'ladi. Birinchi og'izdan boshlaymiz. Kecha misvak haqida gapirdim. Ishimiz cho'zilib ketib qolmasin, misvak qilinglar. Misvak bo'lmasa, barmoqda qilsa ham bo'ladi. Yoki tish pastasida hozir. Hamma uyda bor narsa. Keyingi amal, burunga ham alohida suv olamiz. O'ng qo'lda olib, chap qo'lda tushiramiz. Siz operator qilmayapsiz hadib. Endi yuzni yuvamiz. Yuzni yuvganda kecha eslatdim. O'ng qo'lda o'ng tomondan boshlab yuviladi. Soch chiqqan joylardan iyakni pasti quloqgacha. Ba'zi kishilar ko'zni ham yuvar degan. Bu xato.
Keyingisi qo'lni chig'anoq bilan qo'shib yuvamiz. Men sizlarga tahorat haqida gapirib tushuntiryapman. O'z tahoratim bor. Shuning uchun tahoratda gapirilishi bo'ladimi deb gapirmaylar keyin. Xo'p, chap qo'limni yuvaman. Tahoratni ibodat darajasiga ko'tarish maqsadida suvni kam ishlatyapmiz. Birodarlarim, ishonasizlarmi? Agar tahoratni joyiga qo'yib qilsangiz, sizda gunoh qolmaydi. Rasululloh bunga va'da qilganlar. Qaysinga yetib keldim men? O, boshimga mas tortaman. Qo'lni hullayman. Mana bu joy bilan boshni avvalidan oxirgacha tortaman. Qo'lim bilan quloqni ichini, bosh barmoq bilan quloqni orqasini, qo'limni orqasi bilan bo'ynimdagi kelayoniga tortaman. Xo'p, tahoratim bir ma'noda tugadi. Endi oyog'imni yuvib olishim kerak bir narsa qilib. Oyog'imni mana bu joyda yuvaydi. Xo'p. Biz kecha gaplashdik. Oyoqni tagidan chiqarasiz. Eng kichkina barmoqda chiqarsangiz yaxshi. 1 2 Keyin 3-chisi. Xo'p, endi chapsa. Tahoratda har bir a'zoni yuvayotganda o'qiladigan duolari bor. Bizi xudo salomatsin. Andijonda Abdullatov qoraka degan nomlarni ustozimiz borlar. Bu kishi aytardilar. Shu narsalarni bilmaydigan odam tinimsiz la ilaha illallohni aytib turaversin. Narigilardan ko'ra savobi ko'p bo'lsa ko'pki ozmas dedilar. Endi oxirgi bir yaxshi ish bor. Tahoratimdan ortgan suvni ichib olaman. Shu suv juda ham ko'p kasalliklarga shifo bo'ladi degan gap bor. Birodarlar, umid qilaman, agar shu tartibda suvni isrof qilmay, har bir a'zoni yuvishda alohida ehtimol bilan tahorat qilsangiz, namozga tayyorsiz. Kamiga gunohdan ham yuvilib ketib qolasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.